Qo'rqib ketdim. Shu hayit o'tib ketyapti. Hech kim hayli bermadi-da menga cho'ti. Oldin berishardi, hozir уже katta bo'lib qolding deb berishmayapti-da. Bu kattalarni uyida hayit olmaydimi? O'zinglar aytinglar. Yo, kim kattalar nomidan katta ketib hayli olmaymiz deb edi. Uying kuygur. 1000 so'm mayli, bu olma qoqimi, namatadi, po'stlag'imi, xurustiymi? Yana choy bo'lsa ham olib berishmadida, hech yo'q. Bu jiyanlarimga hasad qilyapman. Yur do'konga olib chiqaman deb ikkitadan ziziya berib olib qo'ysanmikin pulini? Otaman biymatda shishanasini ham esidan chiqib qoldimmi bilmayman. Bitta-bittachi qop-qora Mersda kelib, qora kostyum shimladi, shu qora diplomat ichidan uchi senga xayrli bordi. 84 ming dollar pul berib qo'ysa.